अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। O'tgan ish safarimdan oldin men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning Badr jangida qatnashgan sahobalarining ahvollari hamda voqealarini bayon qilayotgan edim. Bugun yana o'sha mavzuni davom ettiraman. Men bugun zikr qiladigan sahobalardan biri Hazrat Umara ibn Hazmdir. Hazrat Umara radhiyallohu ta'ala anhu ikkinchi Aqaba baytida ishtirok etgan 70 nafar sahobadan biridir. Uning birodarlari Hazrat Amr ibn Hazm va Hazrat Muabil ibn Hazm ham sahoba bo'lganlar. Badr va Uhud g'azoti hamda qolgan barcha g'azotlarda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga ishtirok etgan. Makka fath etilgan kuni Banu Malik ibn Najjar qabilasi bayrog'i uning qo'lida edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hijratdan so'ng Hazrat Umara hamda Hazrat Mahriz ibn Nazla o'rtasida birodarchilikni o'rnatgan edilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam vafot etganlaridan keyin murtadlar qo'zg'olon ko'tarib musulmonlarga qarshi jang boshlaganlarida bu sahoba Hazrat Xolid ibn Valid bilan birga jangda ishtirok etgan. Yamoma jangida shahid bo'lgan. Onasining nomi Xolida binti Anas edi. Abu Bakr ibn Muhammad rivoyat qilib shunday deydi: Hazrat Abdullah ibn Sahalni ilon chaqib olganda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni Hazrat Umara ibn Hazm oldiga olib boringlar toki u dam solsin deya marhamat qildilar. Ular yo Rasululloh uning o'limi yaqinlashgan dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sizlar Umara oldiga olib boringlar, u dam soladi va Alloh taolo shifo ato etadi dedilar. Shubhasiz payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning o'zlari Hazrat Umaraga dam solish uchun duo o'rgatgan bo'lsalar kerak. Yuqoridagi hadis Alloh taolo saqlasin, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Hazrat Umaraning dam solishiga muhtoj edilar yoki u zot sallallohu alayhi vasallam dam sola olmasdilar degan ma'noni anglatmaydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ba'zi kishilarni ayrim ishlar uchun tayinlab qo'ygan edilar. Ularning orqasida baribir payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ilohiy kuchlari mavjud edi. Sirat ibn Hishomda shunday qayd etilgan: Nabaviy masjidiga munofiqlar kelib, musulmonlar gaplarini eshitib, keyinchalik masxara qilardilar. Din borasida istehzo qilardilar. Ba'zida ularning yuzlariga ham shunday gaplarni gapirib qo'yishardi. Bir kuni munofiqlardan ba'zi kishilar Nabaviy masjidida yig'ildilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ularni o'zaro shivirlashib gapirayotganlarini ko'rib, ular borasida masjiddan haydab chiqarilsin deya buyurdilar.
Shunda ular masjiddan haydab chiqarildilar. Hazrat Abu Ayyub Amr ibn Qays tomoniga bordi. U kishi Banu G'anam ibn Malik ibn Najjardan edi. U kishi jahiliya davrida ularning butlari nazoratchisi ham bo'lgan. Bu sahoba uni oyog'idan ushlab, sudragan holda masjiddan tashqariga chiqarib tashladi. U shunday dedi: "Ey Ayyub, sen meni Banu Salaba davrasidan chiqarib tashlaysanmi?" So'ngra u zot radhiyallohu ta'ala anhu Banu Najjardan bo'lgan Rafi ibn Badiya oldiga borib, uni ham o'z ridosiga o'rab sudradi va uni qaltiqladi ham. Yana masjiddan tashqariga chiqarib, bir tarsaki ham tushirdi. Hazrat Abu Ayyub uni: "Ey razil munofiq, senga la'nat bo'lsin. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam masjidlaridan uzoqroqqa ket" deb aytayotgan edilar. Hazrat Umara ibn Hazm Zayd ibn Amr tomoniga bordi. Uni soqolidan ushlab, sudragancha masjiddan tashqariga chiqarib tashladi. So'ngra Hazrat Umara o'zining ikkala qo'llari bilan uning ko'ksiga shunchalik qattiq urdiki, u yiqilib tushdi. U: "Ey Umara, sen meni yaralab qo'yding" deganda Hazrat Umara shunday dedi: "Ey munofiq, Alloh seni halok qilsin. Sen uchun tayyorlangan azob bundan ham og'irroqdir. Bas, kelgusida Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam masjidlariga yaqinlashma." Tabuk g'azotida Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Tabuk tomon ketayotganlarida yo'lda bir joyda Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning Qasva nomli tuyasi yo'qolib qoldi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam sahobalari uni izlash uchun chiqib ketdilar. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam yonlarida Hazrat Umar ibn Hazm ham bor edi. Yuqorida zikr etilganidek, u Aqaba baytida ishtirok etgan va Badr jangida qatnashgan sahoba edi. Hazrat Amr ibn Hazm uning birodari edi. Rivoyat qiluvchi kishi deydi: Hazrat Umarning tuyalarini egarlaydigan guruhida Zayd ibn Salat bor edi. U Qaynuqa qabilasidan bo'lgan Yahudi edi. Bu Yahudi keyinchalik musulmon bo'ldi va u ham o'z munofiqligini oshkor qildi. Musulmon bo'lgan, ammo qalbida munofiqligi bor edi. U o'ta yuvoshlik bilan unga: "Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam, men sizlarga samoviy xabarlarni yetkazaman" deya da'vo qiladilar. Holbuki o'z tuyalarining qayerda yo'qolganini bilmaydilar deb savol berdi. Bu paytda Hazrat Umara Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam yonlarida edi. Bu gap birov orqalimi yoki Alloh taolo xabar berdimi? Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga ham yetib bordi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar: "Bir kishi Muhammad sallallohu alayhi va sallam sizlarga o'zining payg'ambarligi haqida aytib beradi. Yana sizlarga samoviy xabarlarni beradi. Holbuki u o'z tuyasi qayerda yo'qolib qolganini bilmaydi" deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam dedilar: "Xudo haqqi, men bilmayman. Biroq nima to'g'risida Alloh taolo menga bilim ato etsa, u bundan mustasnodir. Ya'ni men g'ayb ilmini bilmayman. Biroq Alloh taolo xabar berganda men sizlarga xabar qilaman." Yana o'sha munofiqning og'zini yopish uchun shunday dedilar: "Alloh taolo menga tuyimning falon vodiyda ekinligi borasida albatta xabardor qildi." So'ngra bir vodiy tomon ishora qildilar. Jilovi bir daraxtda ilinib qolgan edi. "Demak, borib uni mening oldimga olib kelinglar." Sahobalar borib uni olib keldilar. Alloh taolo munofiqning og'zini yopish uchun Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga tuyaning qay o'rinda turgan bo'lsa, uning manzarasini ko'rsatdi. Bahaqi hamda Abu Naim shuni qayd qilib deydilar: Hazrat Umara o'z tuyasini egarlaydigan kishiga borib dedi: "Xudoga qasamki, bugun bir ajoyib narsa yuz berdi. Hozirgina Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bizga bir kishining gapi borasida aytib berdilar. Alloh taolo esa u zot sallallohu alayhi va sallamga u gap haqida xabar berib qo'ydi." Shu yerda bu narsa ham izohlandiki, munofiqning gapi to'g'risida Alloh taolaning o'zi Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga xabar qilgan edi.
Bu gapni Zayd ibn Salat aytgan edi. Hazrat Umara radhiyallohu taala anhuning tuyalarini egarlaydigan kishilardan biri shunday dedi: Xudo haqqi, sizning kelishingizdan oldin Zayd siz aytgan gapni gapirgan edi. Shunda Hazrat Umara Zaydning bo'ynidan qattiq ushlab oldi va sheriklariga: Ey Allohning bandalari, tuyalarni egarlaydigan kishilar ichida bir ilon bor edi. Men ular guruhidan uni olib tashlashdan bexabar edim dedi. Shundan so'ng Zaydga qarab bunday dedi: Bugundan sening men bilan hech qanday aloqang yo'q. Ba'zi kishilarning fikricha Zayd keyinchalik tavba qilgan, ba'zilarning fikriga ko'ra u fitna fasodlarda o'lguncha aralashib yurgan. Hazrat Ziyod ibn Naim Hazrat Umara ibn Hazmdan rivoyat qilib deydi: To'rtta narsa shundayki, kim unga amal qilsa u musulmon bo'ldi. Kimda kim ulardan bittasini ham qoldirsa, qolgan uchtasi unga foyda bermaydi. Hazrat Ziyod deydi: Men Hazrat Umaradan u 4 narsa xususida so'radim. U dedi: U 4 narsa namoz, zakot, roza va hajdir. Bu 4 narsaga iymon keltirish hamda amal qilish shartdir. Namoz ham farzdir. Kimlarga zakot farz bo'lsa, ular zakot berishi shart. Sog'lom bo'lganda roza tutish ham shart. Hajga borishga qurbi yetadigan kishilarga haj qilish shartdir. Qisqasi, bu 4 narsaga iymon keltirish hamda amal qilish shartdir. Bu gaplar Asadul G'oba kitobida yozilgan. Musulmonlar o'zlari ham musulmon bo'lish uchun ana shu ta'rifni bayon etishadi. Yana shunday ulamolar ham borki, ular kofirlik fatvolarini chiqarishadi va har bir ulamo musulmon so'zini har xil ta'riflaydi. Bugun zikr qilinadigan ikkinchi sahoba Hazrat Abdullah ibn Mas'uddir. Uning kunniyati Abdurrahmondir. U Banu Uzayl qabilasidan bo'lgan. Onasining nomi Ummi Abadidir. U 32-hijriy yilda vafot etgan. Otasining nomi esa Mas'ud ibn G'ofir edi. Hazrat Abdullah ibn Mas'ud dastlab iymon keltirgan sahobalardan bo'lgan. Hazrat Umar radhiyallohu taala anhuning singlisi Hazrat Fatima binti Xattob va uning eri Hazrat Said ibn Zayd islomni qabul qilganlarida Hazrat Abdullah ibn Mas'ud ham iymon keltirgan edi. Bu sahoba musulmonlar yig'ilishi uchun bo'lgan joy Arqam uyiga Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam tashrif buyurishlaridan oldin iymon keltirgan edi. Hazrat Abdullah ibn Mas'ud shunday deydi: Men islomni qabul qilgan 6-kishi edim. U payt biz 6 kishidan tashqari yer yuzida hech bir musulmon yo'q edi. Hazrat Abdullah ibn Mas'ud o'zining islomni qabul qilish voqeasini bayon qilib shunday deydi: Men oq qorani ajrata oladigan yosh, ya'ni balog'at yoshiga yetganimda bir kuni Uqba ibn Abi Muhit echkilarini boqayotgan edim. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Hazrat Abu Bakr bilan birga tashrif buyurdilar. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam menga: "Ey yigit, senda biroz sut bormi?" deb so'radilar. Men ha bor, biroq bera olmayman. Men amonatdorman dedim. Bu sahobada yoshligidanoq yaxshilik mavjud edi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam dedilar: "Biron bir bo'g'oz bo'lmagan hamda sut bermaydigan biror echkini olib kel." Men yoshroq echkini u zot sallallohu alayhi va sallam huzurlariga olib bordim. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam uning oyoqlarini bog'lab qo'yib, uning yelinini silay boshlab duo qildilar. Hatto uning suti kela boshladi. So'ngra Hazrat Abu Bakr bir idishni olib keldilar. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bu idishga uning sutini sog'ib, Hazrat Abu Bakrga iching dedilar. Hazrat Abu Bakr sutni ichganlaridan so'ng Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam o'zlari ichdilar. So'ngra u zot sallallohu alayhi va sallam uning yelinini silay boshlab, o'z holinga qayt dedilar va u o'z holiga qaytdi. Men: "Ya Rasululloh, siz o'qigan duolaringizdan menga ham o'rgatib qo'ying" dedim. Shunda u zot sallallohu alayhi va sallam mening boshimni silab, "Sen o'rgangan yigitsan" dedilar. Hazrat Abdullah ibn Mas'ud deydilar: "Men Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan bevosita Qur'oni Karimning 70 ta suralarini yodlagan edim." Bu sahoba to'g'risida
Hazrat Mirza Bashir Ahmad sahib ham o'z asari Sirat Xotimun Nabiyinda qayd etib shunday deydilar: Abdullah ibn Mas'ud Qurayshiylardan bo'lmagan Hazil qabilasidan edi. Nihoyatda kambag'al edi. Quraysh sardori Uqba ibn Abi Muhit echkilarini boqar edi. Islomni qabul qilgandan so'ng payg'ambar sallallohu alayhi vasallam huzurlariga kelib qoldi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam davrasidan fayz olib, nihoyatda kuchli ulamo va fozil inson bo'lib qoldi. Hanafiy fiqhi ko'proq uning so'zlari va ijtihodlariga asoslangan. Hazrat Abdullah ibn Mas'udning diniy bilimi va fazilati to'g'risida quyidagicha rivoyat uchraydi. Hazrat Mas'ud deydi: "Odamlar men ularning barchasidan Alloh taolo kitobini yaxshiroq bilishimni biladilar. Qur'onning qayerda va qachon nozil bo'lgan men bilmagan surasining o'zi yo'q." Abu Vayl rivoyat qilib shunday deydi: Hazrat Abdullah ibn Mas'udning ushbu gapini hech kim inkor etmadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qaysi to'rtta sahobadan Qur'oni Karimni o'qish hamda o'rganishni nasihat qilgan bo'lsalar, ular orasida Hazrat Abdullah ibn Mas'udning nomi birinchi o'rindadir. Hazrat Muslim Maud roziyallohu taala anhu devacha Tafsirul Qur'on asarida buning tafsilotlarini shunday qayd etganlar: Odamlarda Qur'onni yodlash zavq-shavqi ko'payib ketgan edi. Shuning uchun payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Qur'oni Karimni o'rgatadigan bir guruhni tayinladilar. Ular payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan Qur'onni yodlab, so'ngra boshqa kishilarga o'rgatardilar. Bular eng kuchli ustozlar edi. Ularning ishi Qur'oni Karimni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan o'rganib, boshqa odamlarga o'rgatish edi. Ularning qo'l ostida yana boshqa ko'p sahobalar bor edi. Ular odamlarga Qur'on o'rgatardilar. Bu katta ustozlarning nomlari quyidagicha: Abdullah ibn Mas'ud, Salim Mavla Abi Huzayfa, Muaz ibn Jabal va Ubay ibn Ka'b. Bulardan dastlabki ikki kishi muhojir bo'lib, qolgan ikkisi ansoridir. Kasb jihatdan Abdullah ibn Mas'ud mardikor edi. Salim esa ozodlikka chiqarilgan qul edi. Muaz ibn Jabal hamda Ubay ibn Ka'b Madina sardorlaridan edilar. Ya'ni boshqacha aytganda, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam barcha guruhlarni nazarda tutgan holda ustozlarni tayinlagan edilar. Hadisda rivoyat qilinishicha, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Xuzul Qur'ana min arba'atin min Abdullah ibn Mas'ud va Salim va Muaz ibn Jabal va Ubay ibn Ka'b." Ya'ni kimlar Qur'on o'qimoqchi bo'lsalar, ular Abdullah ibn Mas'ud, Salim, Muaz ibn Jabal va Ubay ibn Ka'b 4 kishidan o'rgansinlar. Hazrat Muslim Maud roziyallohu taala anhu davom etib yozadilar: Bu 4 kishi to'liq Qur'onni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan o'rgangan yoki u zot sallallohu alayhi vasallam huzurlarida o'qib berib, tuzatib olgan kishilar edi. Biroq ulardan tashqari ham ko'pgina sahobalar payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan bevosita Qur'onning ba'zi qismlarini o'rganib turardilar. Chunonchi bir rivoyatga ko'ra, bir marta Hazrat Abdullah ibn Mas'ud bir so'zni boshqacha tilovat qilganda, Hazrat Umar roziyallohu taala uni man etib, bunday o'qimaslik kerak dedilar. Shunda Abdullah ibn Mas'ud: "Menga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday o'rgatganlar" dedi. Hazrat Umar uning qo'lidan tutib, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam huzurlariga olib bordilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga dedilar: "Bu kishi noto'g'ri o'qiydi." Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Abdullah ibn Mas'udga o'qib bering dedilar. U o'qib berganda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam u to'g'ri o'qiyapti dedilar. Hazrat Umar roziyallohu taala anhu dedilar: "Ya Rasululloh, siz menga bu so'zni boshqacha o'rgatgansiz." U zot sallallohu alayhi vasallam shunday dedilar: "Siz o'qiganingiz ham to'g'ri, uning o'qigani ham to'g'ri." Hazrat Muslim Maud roziyallohu taala anhu bundan xulosa chiqarib shunday deydilar: "Bundan ma'lum bo'ladiki, faqat ana shu 4 sahobagina Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan Qur'onni o'rganmasdilar. Boshqalar ham o'qishardi. Chunonchi Hazrat Umarning siz menga shunday o'rgatgansiz
degan savolidan ma'lum bo'ladiki, Hazrat Umar ham payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan Qur'on o'rganardilar. Bir rivoyatga ko'ra, Makkada payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan keyin eng birinchi oshkora Qur'on o'qiydigan kishi Hazrat Abdullah ibn Mas'ud edi. Chunonchi bir voqea quyidagicha qayd etilgan. Bir kuni sahobalar bir joyda to'planib, o'zaro Qurayshiylar Qur'oni Karimni baland ovozda hech eshitmaganlar, birov ularga ishtira oladimi deb gaplashayotgan edilar. Hazrat Abdullah ibn Mas'ud shunday dedi: "Ha, men ularga ishtira olaman." Odamlar dedilar: "Kofirlar sizga aziyat yetkazmasin deb qo'rqamiz. Biron bir nomdor kishi bo'lishi lozim, toki agar kofirlar uni kaltaklamoqchi bo'lsalar ham kaltaklay olmasinlar. Uning qabilasi uni qutqarib olsin. Siz esa mardikor kishisiz." Hazrat Abdullah ibn Mas'ud dedi: "Sizlar bu borada xavotirlanmanglar. Alloh taolo meni asraydi." Sahobalarda ajoyib g'ayrat bor edi. U ikkinchi kuni choshgoh payti maqomi Ibrohimda turib, baland ovoz bilan Qur'oni Karimning Bismillahirrohmanirrohim, Ar-Rahman allamal Qur'on degan oyatlarini o'qiy boshladi. Qurayshiylar o'z davrasida o'tirgan edilar. Ular uning bu ishidan hayratda qoldilar. Ba'zilari bu kishi Muhammad sallallohu alayhi vasallam o'qiydigan kalomdan o'qiyapti deyishdi. Buni eshitib barchasi turib oq bu sahobaning yuziga ura boshlashdi. Biroq u zot o'qishda davom etdi va qancha o'qishni iroda qilgan bo'lsa, o'shancha o'qib qo'ydi. So'ngra Hazrat Abdullah ibn Mas'ud sahobalar oldiga qaytib ketdi. Sahobalar uning yuzida tarsaki belgilarini ko'rib, "Ular sizni uradi" deb ana shundan xavotirlanayotgan edik deyishdi. Shunda Hazrat Abdullah ibn Mas'ud dedi: "Alloh taolo dushmanlari mening nazarimda meni urayotgan paytda qanchalik arzimagan kishilar bo'lsa, o'shanchalik oldin hech qachon arzimas bo'lmaganlar. Agar sizlar xohlasangizlar, men ertaga ham xuddi shunday qilishga tayyorman." Sahobalar dedilar: "Yo'q, shunisi yetarli. Ular eshitishni xohlamaydigan narsani siz ularga eshittirib qo'ydingiz." Hazrat Abdullah ibn Mas'udning islomni qabul qilganidan so'ng payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni o'z huzurlarida olib qoldilar. U payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga xizmat qilar edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam unga: "Siz ovozimni eshitganingizda eshikda parda bo'lmagach, ruxsatsiz ichkariga kirib kelavering" deb marhamat qilgan edilar. Ya'ni agar eshikda parda tortilgan bo'lsa, u holda ruxsatsiz kirmaysiz. Ammo agar parda tortilmay eshik ochiq bo'lsa, unda ovozimni eshitib ruxsatsiz kiravering. Buning ma'nosi shuki, u payt u yerda ayollar yo'q. Bu sahoba payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning barcha ishlarini bajarar edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga oyoq kiyimlarini kiygazardi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam biror joyga bormoqchi bo'lganlarida birga borar edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam g'usl qilganlarida parda tortib turar edi. Sahobalar orasida u Sohibus Savoq nomi bilan mashhur edi. Yana bir rivoyatga ko'ra, u zot Sohibus Savoq, Sohibul Vasad va Sohibun Nalayn deb atalar edi. Hazrat Abdullah ibn Mas'ud payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga sirdosh edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yotoqxonalarini rostlar edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning misvoq hamda oyoq kiyimlarini saqlaguvchi kishi edi. Sohibus Savoq, Sohibul Vasad va Sohibun Nalayn degan so'zlarining ma'nolari ana shu. Ya'ni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yotadigan joylarini rostlovchi, misvoq saqlaguvchi, tahorat hamda g'usl tayyorgarligini ko'rguvchi, oyoq kiyimlarini saqlash va ularni ta'mirlovchi kishi edi. Shuning uchun unga Sohibun Nalayn deb atalardi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam tahorat olishlari uchun suv tayyorlab berar edi. Safarda ham payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning bu ishlarini ushbu sahoba bajarar edi. Hazrat Abu Malih rivoyat qilib shunday deydi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam g'usl qilganlarida Hazrat Abdullah ibn Mas'ud parda tortib turar edi.
payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning uyqudan uyg'otar edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga safarga otlanganida qurollarini taqib chiqar edi. Hazrat Abu Musa rivoyat qilib shunday deydi: biz Yamandan kelganimizda dastlab Hazrat Abdullah ibn Mas'udni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning oila a'zolaridan deb tushunar edik. Zero u va uning onasi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uylariga ko'proq borib turar edilar. Hazrat Abdullah ibn Mas'ud Habashiston va Madinaga qilingan ikkala hijratlarda ishtirok etgan. Badr, Uhud va Xandaq g'azotlarida hamda Rizvon baytida payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga ishtirok etgan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan keyin Yarmuk jangida ham ishtirok etgan. Bu sahoba payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hayotlik paytlarida jannatga kirish to'g'risida bashorat berilgan sahobalardan biri edi. Badr g'azotida Abu Jahlning yo'q qilish ishida Hazrat Abdullah ibn Mas'udning hissasi ham bor. Hazrat Anas rivoyat qilib shunday deydi: Badr g'azoti tugaganda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam biror kishi Abu Jahl haqida to'g'ri xabarni keltiradimi dedilar. Hazrat Abdullah ibn Mas'ud borib qarasa, Abu Jahl jang maydonida qattiq jarohatlanib, o'lim talvasasida yotgan edi. Uni bu holga Afroning o'g'illari tushirgan edilar. Hazrat Abdullah ibn Mas'ud uni soqolidan ushlab, sen Abu Jahlmasan dedi. Abu Jahl shu holida o'ta takabburlanib, sen biron bir mendan katta sardorni ham o'ldirganmasan dedi. Bu rivoyat Sahih Muslimda uchraydi. Birinchi rivoyat Buxoriydan olingan edi. Ikkinchi rivoyat esa Sahih Muslimdandir. Sahih Muslim rivoyatiga ko'ra Hazrat Abdullah ibn Mas'ud uning soqolini ushlab, sen Abu Jahlmasan deb so'raganida, u sen mendan ilgari menday katta qon kishini o'ldirganmasan dedi. Ravi rivoyat qilib shunday deydi: Abu Jahl, ey koshki men bir dehqonning qo'lidan o'ldirilmasam edi dedi. Madinadagi ikki bola uni bu holga solgan edilar. Ikkinchi xalifa radhiyallohu ta'ala anhu ham bu voqeaning tafsilotlari, ya'ni dushman qanday qilib umr bo'yi hasadgo'ylik olovida kuyib turdi, so'ngra o'layotganda ham bu olovda kuyib turganini o'zlarining Tafsiri Kabirada shunday yozdilar. Hazrat Abdullah ibn Mas'ud deydi: jangdan keyin qarasam, Abu Jahl bir joyda yaralari og'irligi bois ingramoqda edi. Men uning yoniga borib, ahvoling qanaqa deb so'rasam, u shunday dedi: o'limdan hech tashvishim yo'q. Askarlar bari o'lishadi. G'am alamim shuki, Madinadagi ikki ansoriy bolalar qo'lidan o'ldirilmoqdaman. Sen menga faqat shu muruvvatni ko'rsat. Men o'lmoqdaman. Qilich bilan bo'ynimni kesib yubor, toki aziyatim arisin. Biroq qara, bo'ynimni uzunroq kesasan. Zero qo'mondonlarning bo'yni doimo uzunroq kesiladi. Hazrat Abdullah ibn Mas'ud shunday dedi: men sening bu oxirgi xohishingning ham amalga oshishiga yo'l qo'ymayman. Men bo'yningning jag'ingga yaqin joyidan kesaman. Chunonchi Hazrat Abdullah ibn Mas'ud qilich bilan uning bo'ynini jag'i ostidan kesib tashladi. Hazrat Muslih Maud radhiyallohu ta'ala anhu davom etib yozadilar: qaranglar, Abu Jahlni kuydirib ko'lga aylantirayotgan olov qanchalik katta edi. U umr bo'yi shu narsada yonib turdiki, u Muhammad sallallohu alayhi vasallamga qanchalik ko'p ziyon yetkazmoqchi bo'lsa, o'shanchalik yetkaza olmayapti. So'ngra o'lim paytida ham shu olovda yonib turdiki, Madinalik ikki tajribasiz yosh bolalar qo'lidan o'ldirilmoqda. Yana o'lim paytida u bildirgan oxirgi xohish istagi ham amalga oshmadi. Bo'yni esa jag'i ostidan kesib tashlandi. Qisqasi, har qanday olovlarda yonib turgan holda dunyodan o'tib ketdi. Hazrat Abdullah ibn Mas'ud hijrat qilib Madinaga tashrif buyurganida Hazrat Muoz ibn Jabal uyida istiqomat qildi. Ba'zilarga ko'ra u Hazrat Sa'd ibn Haysama uyida istiqomat qildi. Makkada u kishi hamda Zubayr ibn Avom o'rtasida birodarchilik o'rnatilgan edi. Ammo Madinada
Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Muaz ibn Jabal bilan uning diniy birodarchiligini o'rnatdilar. Madinadagi dastlabki kunlarda uning moliyaviy ahvollari yaxshi emas edi. Chunonchi Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam muhojirlar uchun Nabaviy masjidiga yaqin istiqomat qilishlari uchun sharoitlar yaratganlarida Banu Zuhra qabilasining ba'zi kishilari Hazrat Abdullah ibn Mas'udni o'zlari bilan birga turishiga taraddudlandilar. Zira uni bir kambag'al mardikor kishi va o'zlarini esa katta kishilar deb tushunishar edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam buni bilganlarida u zot sallallohu alayhi vasallam bu kambag'al va nochor xizmatchisi uchun or nomuslarini ko'rsatib shunday dedilar: Alloh taolo meni odamlar o'rtasida farqlanishlaringiz uchun jo'natdimi? Esda tutinglar, Alloh taolo qaysi qavmda kuchsiz va nochor kishilarning haqqi berilmasa, u qavmga baraka ato etmaydi. So'ngra Huzur sallallohu alayhi vasallam Hazrat Abdullah ibn Mas'udga masjid yaqinidan joy berdilar va Banu Zuhra qabilasiga masjidning orqasida bir burchakda joy berdilar. Hazrat Abdullah ibn Mas'ud deydilar: Bir marta Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam siz menga An-Niso surasini o'qib bering dedilar. Men dedim: Ya Rasululloh, men sizga o'qib berayman. Bu sizga nozil bo'lgan-ku. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar: Menga shu narsa yoqadiki, biror boshqa kishi tilovat qilsa, men uni eshitay. Hazrat Abdullah ibn Mas'ud deydilar: Men o'qiy boshladim. Fakayfa iza ji'na min kulli ummatin bi shahidin va ji'na bika ala haula'i shahida. Ya'ni biz har bir ummatdan bir guvoh keltirganimizda va seni ular barchasining ustidan guvoh qilib keltirganimizda ularning holi nima bo'ladi degan oyatga yetib kelganimda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ko'zlaridan yosh oqa boshladi. Rivoyatlar bo'yicha Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yetarli dedilar. Bir marta Hazrat Umar Faruq Arafatda turgan edilar. Bu voqea Hazrat Umar xalifalik davridagi voqeadir. Bir kishi u zot radhiyallohu taala anhuning huzurlarida hozir bo'lib shunday dedi: Ay Amirul Mo'minin, men Kufadan kelganman. Men u yerda bir kishini Qur'onga qaramay Qur'on oyatlarini yozayotganini ko'rganman. Shunda Hazrat Umar radhiyallohu taala anhu g'azablanib, yer bilan yakson bo'l, u kishi kim deb so'radilar. Bu arablarning gapirish uslubi edi. U kishi xavfsirab dedi: Abdullah ibn Mas'ud. Buni eshitib Hazrat Umar g'azabidan tushib oldingi holiga qaytdilar. Yana dedilar: Men bu ish uchun Abdullah ibn Mas'udga qaraganda hech kimni haqli deb tushunmayman. U Qur'oni Karimga qaramay yoza oladi. Hazrat Umar deydilar: Bir marta kechasi men va Abu Bakr Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birgalikda Hazrat Abdullah ibn Mas'ud yonidan o'tayotganimizda u nafl namozini o'qiyotgan va Qur'on tilovat qilayotgan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uning tilovatini eshitish uchun to'xtab qoldilar. So'ngra Hazrat Abdullah ibn Mas'ud ruku qildi, keyin sajda qildi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam dedilar: Ay Abdullah, endi nimani so'rasang, u senga ato etiladi. So'ngra Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam u yerdan ketib qoldilar. Yana dedilar: Kim qanday Qur'on nozil bo'lgan bo'lsa, o'shanday halovat bilan o'qimoqchi bo'lsa, u Abdullah ibn Mas'uddan o'rganishi kerak. Bu hadis Musnad Ahmad ibn Hanbalda rivoyat qilingan. Hazrat Abdurrahman ibn Yazid rivoyat qilib shunday deydi: Biz Hazrat Huzayfa yoniga borib shunday dedik: Bizga Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning xatti harakatlariga yaqinroq bo'lgan kishi to'g'risida xabar bering. U kishi Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning izlaridan yuruvchi va u zot sallallohu alayhi vasallam qilgan ishlarini qilguvchi bo'lsin, toki biz undan bilim olaylik va hadislar eshitaylik. U dedi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning xatti harakatlariga eng yaqin bo'lgan kishi Hazrat Abdullah ibn Mas'uddir. Hazrat Abdullah ibn Mas'udning Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sunnatlariga amal qilish zavq-shavqi nihoyatda kuchayib ketgan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam vafotlaridan so'ng sahobalardan xulq atvorlari,
xatti harakatlari, siyrat va sunnatlari jihatidan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga eng yaqin kishi kim, toki biz ham uning izidan yuraylik deya savol berilganida Hazrat Huzayfa radhiyallohu ta'ala anhu shunday derdi: mening bilishimcha yurish turishi, gapirishlari hamda xulq atvorlari jihatidan Hazrat Abdullah ibn Mas'ud payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga eng yaqindir. Ehtimol shu sababdan ham payg'ambar sallallohu alayhi vasallam menga ummatim uchun Abdullah ibn Mas'udga yoqqan narsalar yoqadi deb marhamat qilar edilar. Bu hadis Buxoriyda rivoyat qilingan. Hazrat Alqamadan rivoyat qilinadi. Hazrat Abdullah ibn Mas'ud o'zining yurish turishi, go'zal siyrati hamda o'rta miyonaligi bois payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga o'xshatilar edi. Hazrat Abdullah ibn Mas'udning o'g'li Ubaydullah rivoyat qilib shunday deydi: uning odati shunday ediki, odamlar kechasi uxlaganda u tahajjud uchun turar edi. Bir tun payt men uni ertalabgacha asal ari singari g'o'ngilayotganini ko'rdim. Ya'ni duo qilayotganida sekin ovoz chiqayotgan edi yoki u zot tilovat qilayotgan edi. Hazrat Ali rivoyat qilib shunday deydilar: payg'ambar sallallohu alayhi vasallam deydilar: agar men birovni maslahatsiz amir etib tayinlaganimda edi, Abdullah ibn Mas'udni amir etib tayinlardim. Hazrat Alining ana shu so'zlari Tabaqatul Kubroda shunday qayd etilgan. Hazrat Ali rivoyat qilib shunday deydilar: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam menga shunday dedilar: agar men musulmonlar kengashi majlisasiz birovni amir etib tayinlaganimda edi, Abdullah ibn Mas'udni amir etib tayinlar edim. Hazrat Abdullah ibn Mas'ud deydilar: men islomni qabul qilganimdan keyin hech ham chashgoh vaqtida uxlamaganman. Hazrat Abdullah ibn Mas'ud o'z zojasi hamda farzandlarini yaxshi ko'rar edilar. Uyga kelganida biroz tomog'ini qirib, baland ovozda gapirib qo'yar edi, toki uydagi kishilar xabardor bo'lsinlar. Uning zojasi Hazrat Zaynab deydi: bir kuni Hazrat Abdullah ibn Mas'ud uyga kirganlarida bir kampir menga tumor bog'layotgan edi. Ayollar shu narsalarga baraka topish va hokazolar uchun hozirlangan bo'ladilar. Zojasi davom etib deydi: bu narsa Hazrat Abdullah ibn Mas'udga yoqmasligini bilar edim. Men undan qo'rqib, uni karavot ostiga yashirib qo'ydim. U yonimga kelib o'tirib, bo'ynimga ishora qilgan holda: bu ip qanaqa? Bo'yningda nima bor? deb so'radi. Men bu tumor dedim. U darhol uni uzib tashladi. Yana deydi: Abdullahning oilasi shirkdan pokroqdir. So'ngra Hazrat Abdullah ibn Mas'ud dedi: men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan tumor hamda hokazolarning shirkdan ekanligini eshitganman. Men dedim: siz nima deyapsiz? Ko'zlarim shishib ketganda undan suv oqar edi. Shunda men bir yahudiydan tumor olar edim. U tumor sababli tuzalib qolar edi. Hazrat Abdullah ibn Mas'ud dedi: bularning barchasi shaytoniy amallardir. Sen uchun payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning quyidagicha duolari kifoyadir: azhibal bas robban nas ishfi va anta shafi la shifa illa shifauka shifan la yughadiru saqaman. Ey odamlar parvardigori, mening aziyatimni uzoqlashtirgin, sen shifo etgin. Shifo ato etuvchi faqat sensan. Sening shifongdan boshqa hech qanday shifo foydali bo'la olmaydi. Shunday shifo ato etginki, u kasallikning hech qanday izini ham qoldirmasin. Endi kishilar pirlar hamda baxshiylarga borishadi. Ular kun bo'yi giyohvand moddalarni iste'mol qilib yotib olgan bo'ladilar. Hech namoz o'qimaydilar. Kishilar ulardan tumor yasatib olib, biz sog'ayib qoldik, bizga farzandlar ato etildi deb aytishadi. Shunday kishilarga bu hadis javob sifatida kifoyadir. Hazrat Abdullah ibn Mas'ud bir marta o'zining bir do'sti Abu Umayr bilan uchrashgani bordi. U tasodifan uyda yo'q edi. Hazrat Abdullah uning zavjasiga salom aytib, eshigani suv so'radi. Uyda eshigani suv yo'q edi. Shuning uchun u cho'rasini suv olib kelgani qo'shnisinikiga jo'natdi. Cho'rasi kechikib qaytib keldi. Abu Umayrning zavjasi cho'rasini qattiq so'kib, uni la'natladi. Hazrat Abdullah buni eshitib, chanqoqligi holida qaytib ketdi.
ikkinchi kuni Abu Umayr bilan uchrashganda nega shoshib qaytib ketding, suvni ham ichmabsan deb sababini so'radi. Hazrat Abdullah javobini shunday dedi: sening zavjang xizmatchisini la'natlaganda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning bir gaplari esimga kelib qoldi. U zot sallallohu alayhi vasallam shunday degan edilar: agar la'natlangan kishi begunoh bo'lsa, unda la'natlaydigan kishiga qaytadi. Shunda men o'yladim, agar xizmatchi begunoh bo'lsa, unda bu la'natning qaytishiga men sababchi bo'laman. Shuning uchun suv ichmay qaytib ketishni lozim topdim. Demak, sahobalarning Alloh taoladan qo'rqish ahvoli ana shunday edi. Agar biroz shubha bo'lsa ham undan chetlanardilar. Hazrat Abdullah ibn Mas'ud ozg'in bug'doy rangida juda xushbichim kiyim kiyar edi, oq kiyim kiyar edi, atir separ edi. Hazrat Talha rivoyat qilib shunday deydi: u kishi o'zining xushbo'y iforidan tanilar edi. Hazrat Ali rivoyat qilib shunday deydi: bir marta payg'ambar sallallohu alayhi vasallam berish uchun Hazrat Abdullah ibn Mas'udga daraxtga chiqishni buyurdilar. Sahobalar uning oriq hamda tashqi jihatdan zaif boldirlarini ko'rib hazillasha boshlashdi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar: nega kulasizlar? Abdullahning yaxshiliklari vazni qiyomat kuni Uhud tog'idan ham vazminroq bo'ladi. Hazrat Abdullah ibn Mas'udning sochlari uzun edi. Sochlarini quloqlarigacha o'stirar edi. Bir rivoyatga ko'ra, uning sochlari bo'ynigacha tushar edi. Namoz o'qiganda ularni quloqlari orqasiga o'tkazib olar edi. Zayd ibn Vahab rivoyat qilib shunday deydi: men bir kuni Hazrat Umar yonida o'tirgan edim. Shunda Abdullah ibn Mas'ud kelib qoldi. U bo'yi pastroq bo'lgani bois o'tirgan kishilar orasida ko'rinmay qolgan. Boshqa kishilar uzun bo'yli bo'lib, ular shunday o'tirgan edilarki, ular orasida Hazrat ibn Mas'ud ochiq ko'rinmas edi. Hazrat Umar radhiyallohu taala anhu uni ko'rganlarida kulimsiray boshladilar. So'ngra Hazrat Umar faqat u bilan jilmaya gapira boshladilar. Gapirish asnosida Hazrat Abdullah o'rnidan turib oldi, toki Hazrat Umar bilan gaplashayotganda ko'rinmay qolmasin. Gaplashgandan so'ng Hazrat Abdullah u yerdan ketayotganda Hazrat Umar radhiyallohu taala anhu uni orqasidan kuzatib turdilar, hattoki u ko'zlaridan g'oyib bo'ldi. So'ngra Hazrat Umar radhiyallohu taala anhu dedilar: bu kishi ilm bilan to'lgan katta bir idishdir. Hazrat Abdullah ibn Mas'udning ilmiy maqom martabasini shunday ham anglasak bo'ladi. Hazrat Muoz ibn Jabalga o'lim vaqti kelganda undan siz bizga biror nasihat qiling deb iltimos qilindi. Shunda Hazrat Muoz dedi: ilm va iymonning bir maqom martabasi bor. Kim unga erishishga harakat qilsa, u muvaffaq bo'ladi. So'ngra Hazrat Muoz ibn Jabal ilm va iymonni o'rganish uchun qaysi to'rtta boamal ulamolarning nomlarini sanagan bo'lsa, ular orasida Hazrat Abdullah ibn Mas'udning nomi ham bor edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam vafotlaridan so'ng Hazrat Umar radhiyallohu taala anhu Hazrat Abdullahni kufaliklar ta'lim tarbiyasi uchun murabbiy etib, Hazrat Ammar ibn Yosirni hokim etib tayinlab yubordilar. Yana kufaliklarga shunday yozib yubordilar: bu ikkalasi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sahobalaridan tanlangan o'zgacha kishilardir. Badr jangiga qatnashganlardandir. Sizlar bular ortidan ergashinglar, ularning ahkomlariga itoat etinglar va ularning gaplariga quloq solinglar. Men sizlar uchun o'zimga qaraganda Abdullah ibn Mas'udni yaxshiroq deb tushunaman. Hazrat Usmon radhiyallohu taala anhu Hazrat Abdullah ibn Mas'ud betobligining oxirgi kunlarida uni ziyorat qilgani tashrif buyurdilar. U zot radhiyallohu taala anhu undan qandaydir arzingiz bormi deb so'radilar. U dedi: agar shikoyatimni so'rasangiz, menda o'z gunohlarim uchun arzim bor. Zero men ko'p gunoh qilganman. So'ngra Hazrat Usmon yana: sizning biror narsaga ehtiyojingiz bormi deb so'radilar. U dedi: ha, men Parvardigor rahmatini tilayman. Hazrat Usmon dedilar: sizga muolaja qilish uchun biron tabibni tayinlab qo'yaymi? U dedi: tabibning o'zi meni betoblikka duchor qilgan, ya'ni men Alloh taolaning rizosiga roziman. Hazrat Usmon yana dedilar: siz uchun nafaqa belgilab qo'yaymi? U javoban:
buning hojati yo'q dedi. Hazrat Usmon u qizlaringizga asqotadi dedilar. Shunda Hazrat Abdullah roziyallohu taolo anhu dedi: "Siz mening qizlarimning muhtoj bo'lib qolishidan qo'rqasizmi? Men o'z qizlarimga har kechasi Voqea surasini o'qishni buyurganman. Zero men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan kimda kim har kuni kechasi Voqea surasini o'qib olsa, u hech qachon ochlik musibatiga duch kelmaydi" deb marhamat qilganlarini eshitganman. Yorqin yulduzlarning Alloh taolaga bo'lgan tavakkul hamda qanoat xalqlari shunday edi. Salmo ibn Tavom shunday deydi: bir kishi Hazrat Abdullah ibn Mas'ud bilan uchrashib, o'z tushini bayon etib shunday dedi: "Men kechasi tushimda ko'rdimki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir baland minbarda o'tiribdilar va siz u minbarning quyi tomonidasiz. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: Ey ibn Mas'ud, sen mening yonimga kel. Sen mendan so'ng rag'batsizlikni ixtiyor qilib qo'yding" deb marhamat qilyaptilar. Hazrat Abdullah ibn Mas'ud dedi: "Xudo haqqi, sen bu tushni ko'rdingmi?" U kishi ha dedi. So'ngra Hazrat Abdullah dedi: "Sen Madinadan mening janoza namozini o'qigani keldingmi?" Bu tushning ma'nosi shu ediki, Hazrat Abdullahning o'lim vaqti yaqinlashgan va biroz muddatdan so'ng Hazrat Abdullah vafot etdi. Ammo vafotidan oldin Hazrat Usmon roziyallohu taolo anhu uning betobligini bilgach, uni Kufadan Madinaga chaqirib olgan edi. Kufaliklar u zot roziyallohu taolo anhuni Kufada turishini hamda biz sizni muhofaza qilamiz deb aytdilar. Ehtimol u payt hali betob emas edilar. Hazrat Usmon uni chaqirib olgan edilar. Ammo boyagi kishi tushini aytib bergan paytda sog'liqlari yaxshi bo'lgan ko'rinmoqda. Shundan so'ng Hazrat Usmon roziyallohu taolo anhu uni Kufadan chaqirib oldilar. Ammo kufaliklar uning ketib qolishini xohlamas edilar. Ular biz sizni muhofaza qilamiz dedilar. Biroq u zot dedi: "Zamon xalifasining buyrug'i bor. Shuning uchun menga itoat qilish farzdir." Yana dedi: "Yaqin orada ba'zi fitnalar yuz beradi. Men fitnalarni boshlaguvchi bo'lishni istamayman." Ushbu so'zlarni aytib, zamon xalifasi oldiga ketdi. U zot roziyallohu taolo anhu 32-hijriy yili Madinada vafot etdi. Hazrat Usmon roziyallohu taolo anhu uning janoza namozini o'qitgan edilar. So'ngra u zot Jannatul Baqiyda dafn etildi. Vafot etgan payt uning yoshi 60 dan biroz oshgan edi. Yana bir rivoyatga ko'ra, u kishi vafot etganda yoshi 70 dan biroz oshiq edi. Hazrat Abdullah ibn Mas'ud vafot etganida Hazrat Abu Musa Hazrat Abu Mas'udga shunday dedi: "Siz nima deb o'ylaysiz? Hazrat Abdullah ibn Mas'ud shunday fazilatlarga ega biror boshqa kishini o'z orqasida qoldirdimi?" Hazrat Abu Mas'ud dedi: "Darhaqiqat gap shundaki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam huzurlariga borish uchun bizga ruxsat bo'lmaganda Hazrat Abdullah ibn Mas'udga kirish uchun ruxsat bo'lar edi. Biz u zot sallallohu alayhi vasallam davralaridan g'oyib bo'lganimizda Hazrat Abdullah ibn Mas'ud xizmatga imkon topar edi va u zot sallallohu alayhi vasallamning davralaridan fayz baraka topar edi. Shunday bo'lsa, biror boshqa kishi qandoq uning fazilatlariga o'xshagan fazilatlarga ega bo'la oladi?" Hazrat Abdullah ibn Mas'ud payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sunnatlariga qattiq amal qilar edi. Bir marta Hazrat Aisha roziyallohu taolo anhaga shunday savol berishdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ikki sahobalaridan biri ro'zani ertaroq ochar edi, ya'ni kun botishi bilanoq iftor qilib olar edi va namozni ham kun botishidan keyin darhol o'qib olar edi. Ikkinchi sahoba bu ikkala ishni kechroq bajarar edi. Hazrat Aisha roziyallohu taolo anha kim ertaroq bajarar edi deb so'radilar. U zot roziyallohu taolo anhaga Hazrat Abdullah ibn Mas'ud shunday qiladi deb aytildi. Shunda Hazrat Aisha roziyallohu taolo anha dedilar: "Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning amallari xuddi ana shunday edi. Ya'ni qanday Abdullah ibn Mas'ud bajarayotgan bo'lsa, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ham xuddi shunday qilardilar." Hazrat Abdullah ibn Mas'udning yana rivoyat va voqealari mavjud. Ularni Xudo xolasa kelgusida bayon qilaman. Alloh taolo bizga
ushbu yorqin yulduzlarning yo'lidan yurishga kuch-quvvat ato etsin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر